hozir milliy jamoamiz a'zolari Assalamu alaikum.
Taksir. Qalaysiz? Nima reklama qilyapsiz yana hammani gaplashib turamiz, ular Emiliyaga yetadi-ular. Ular menga yozardi-ku. Ular hammasi bilan men paxam bor tanishib, bilmayman tanishib, ular bilan gaplashib turaman-da. Yaxshi jang bo'ladi-yu, lekin bilmayman to'g'ri qaysi birini, lekin ikkalasi ham arman ham uzdavatsa qilmaydi, uxlab qolsa uxlab qoladi. Nima dedi kim? Hammada bor, hammada bor. Jaloliddin avvalo terma jamoaga qo'shilganingiz bilan tabriklaymiz. Navbatdagi o'yinlar haqida fikrlaringiz. Turkmaniston, Eron. Assalomu alaykum, avvalam bor. Bugundan kelib qo'shildim. Kecha qo'shilmaganim sababi ozgina kichik muammolar bor edi. Buni trenerlarimiz bilardi, o'shaning uchun kecha qo'shilmadim, bugundan qo'shildim. Hammasi yaxshi. Turkmaniston bilan o'yinga keladigan bo'lsak, to'g'ri, oldimizda uje keyingi etap hal qilganmiz, lekin u degani uje bo'ldi. Turkmaniston bilan kerak emas. Biz har doim turkmanistonlar bilan o'ynasak, o'zimizni darajamiz bor, darajani saqlab qolgan holda, hurmat qilgan holatda, baribir uyda, muxlislarni oldida, muxlislarni chidam berib terma jamoani sog'inib kutyapti, uni to'shni bilamiz. O'shaning uchun muxlislarni xursand qilishimiz kerak deb o'ylayman, 3 ochko bilan. Eron chempionatida o'ynab qaytdingiz va o'sha Eron terma jamoasidagi jamoa futbolchilar bilan bitta jamoada o'ynadingiz. Ularni munosabati qanaqa bo'lajak o'yindagi? O'zbek terma jamoasiga hozir juda ham yaxshi iliq munosabatda. Men o'sha aytganimda ham, o'sha Osiyo chempionatida ham hozir bizda hamma qo'rqadi, cho'chiydi deb aytganimda gapim haqiqat, o'z kuchida qoladi, chunki Eron terma jamoasining futbolchilarini o'zi aytdi bu narsani. Klub terma jamoada o'ynamaydigan futbolchilar emas, terma jamoaning futbolchilari o'zi aytdi bu narsani. Hozir O'zbekiston terma jamoasi juda ham yaxshi shakllangan. Deb hozir men o'ylashim bo'yicha o'sha Osiyoda bitta terma jamoa bilan qo'rqmasdan o'yna olamiz. Kimdandir qanaqadir cho'chish yo'q. Xudo xolasa buni o'sha ozodlikda ham bo'lib o'tadigan o'yinda ham xudo xolasa oldindan hal qilgan bo'lsak ham natija nimani keyingi etapi baribir Eronni xudo xolasa u yerda baribir 3 ochko qo'lga kiritishga harakat qilamiz Eron bilan o'ynasak ham. Ha, mana Eron chempionatida ham o'ynab ko'rdingiz. Endi O'zbekiston chempionati bilan Eron chempionati o'rtasidagi qanaqadir farqlar bo'lsa yoki afzalliklar yo bizda yaxshi tomonlar bo'lsa aytib o'ta olasizmi? Endi hozirgi paytda Eronda o'ynab shuni bildimki, terma jamoasi qanaqa za счёт mana silovoy barba bilan o'ynaydigan bo'lsa, chempionat ham ko'proq o'shanga taqalgan. Hatto birinchi o'rinda ketayotgan bo'lsangiz ham, oxirgi o'rindagi komanda bilan o'ynasangiz, yutaman deb chiqa olmaysiz. Sal
raslab chaqildingizmi, nakazat qiladi har bitta klubi. O'shaning uchun ham agar ko'rgan bo'lsanglar, biz o'sha birinchi o'rinni kesib turib, pastdagi klub bilan o'ynab, yuzda durang o'ynab qo'ydik va chempionlikni qo'ldan boy berdik. Xuddi shu Eronning stili qanaqa bo'lsa, klublarning hammasini stili za shu silovoy futbol. Bizada hozir ko'rdim chempionatda ko'proq bizada muxlislar rivojlandi. Shuni ayta olaman, muxlislar rivojlandi, o'sdi, atmosfera uje boshqa atmosfera berishni boshladi. Andijon O'zbekistonda hamma muxlislarni uyg'otdi deb ayta olaman. Qarang, Rami Rizaya, Said Izatullohi kabi yetakchi futbolchilar qaytnomaga kiritilmadi. Bu qanchalik? Yo, Rami Rizaya ham uje yoshi katta-yu, 35 yosh, ular uje yoshartirishni boshladi. Yana bir qancha yetakchilari ham chaqirilmadi adashmasam. Eronda ko'p futbolchilar Yevropada o'ynaydi, Izatullohlar Dubayda o'ynaydi. U Urvinni uje olmasligi aniq, chunki Yevropada o'yinchilar turganda Ramayanga ki, Ramayanmi kim uni Raminga kelsa uje 35 yoshmi shunaqa yosh, uni o'rniga hozir Saodat degan biza istiqlolda o'ynagan 10 qanot himoyachisi chiqdi, juda ham yaxshi bola. O'shani uje o'rniga tayyorlashni boshladi, ular keyingi etapni ham oldinni o'ylashni boshladi. Uje 35-36 yosh futbolchi menimcha terma jamoaga men yoshartirishni boshladi uje o'sha Chashbi bizani, uni ham Said Varatar, uni ham chaqirmadi chunki sal yosh kattaroq, bilmayman, lekin men o'ylashim bo'yicha o'sha Chashbi, Said hali terma jamoaga kerak edi deb o'ylayman. Hali ular 30 yosh. 30 yosh degan futbolchi yosh katta futbolchi hisoblanmaydi futbolda. Uje 34 dan keyin o'ylab ko'rsa bo'ladi, lekin 30, 31, 32, 33 bu futbolda normal, bunaqa yoshdagi futbolchilar terma jamoaga bo'lsin, klubga bo'lsin har doim kerak bo'ladi yoshdagi o'rnak bo'lish uchun. Ikkita o'zbek futbolchisi Eron chempionatida zo'r kurash qilib berdi. Shu kurash davomida o'zingizlar qanaqa gaplashib turdinglar? Bizlar bordik. Oston men tepamda yashaydi. Uyimizdan bitta podezda. Bizlar bordik, o'zbek futbolchilarning qanaqa bo'lishini ko'rsatib turib, ularga o'zbek futbolchilarga buni hurmatni oshirdik. Buni to'shna bilamiz, chunki yo'da uje bizlar haqimizda juda ham ilik fikrda Persepolis muxlislari Oston haqida, Istiqlol muxlislari haqimda. Bu degani o'zbek futboliga faqat yaxshi plus deb bilaman. Hozir ham uje o'zbek futbolchilarini Eronning klublari so'rab, hattoki meni o'zimdan so'rashdi, olib kelsak bo'ladimi deb. Sir bo'la qolsa, lekin ishni o'zimdan so'rashdi. Bu degani biza значит yaxshi ish qilyapmiz yo'q deb o'ylayman o'zbek futbolchilar. Instagramdagi jonli efirizda olimpiadaga chaqirsa jon deb boraman, lekin asosiy maqsad jahon chempionati dedingiz-da. Hali ham shu fikrdamisiz, chaqirsa borasiz? Vatanu, olimpiadami, terma jamoa, biz vatan uchun hech qachon orqaga yurmaymiz. Albatta, u narsa har doim bo'lib kelgan. Xudo xolasa agar shunaqa imkoniyat bo'lsa, albatta boraman. Ta'til qachon tugaydi? Istiqrorni qachon qaytishingiz kerak? Ta'til uje hozir bizaga tugadi. Mana FIFA kunlaridan keyin ta'til. Yo'q, qaytish. Qaytish hali aytilmadi, xudo xolasa aytilsa o'shanga qarab reja qilamiz. Olimpiadaga ikki kishi aniq bo'lib, uchinchisiga kim variant qila olamiz? Yo, endi biz hozir ikkita odam intervyu berdi degani aniq degani emas. Bizlar faqat o'zimizni jilaniyamizni bildirdik, chaqirsa boramiz, chunki u degani orqaga vatan agar bayroqni ko'tarish kerak bo'lsa qo'ldan kelgancha yordam beramiz bu narsaga, xudo xolasa kim borsa ham yaxshi qatnashib o'sha olimpiada yaxshi o'rinlarni olib kelish kerak. Hozirgi O'zbekiston futbol faqat oldiga o'sayapti, shu narsani to'xtatish kerak emas deb bilaman. Thank you.